Ikkita uchinchi sinfga, bitta ikkinchi sinf. Hovuzga ikkita quvur o'tkazilgan. Birinchi quvur hovuzni 8 soatda, ikkinchisi 12 soatda to'ldiradi. Agar birinchi quvur 1 soat ochilgandan so'ng ikkinchi quvur ochilsa, hovuz necha soatda to'ladi? Birinchisi 1 soat ochildi. Tez tez. Молодец. Sevinch shogirdim eng oldinda. Muhammad, qolib ketdilaring. Asal, siz eng orqadasiz. Yo'q, birdan ayirishingiz kerak. Yo'q, Asal, xato qilyapsiz. Молодец, Sevinch. Tez tez, tez tez. Aha. Jim, jim. O'tirganlar jim. Yaxshi, yaxshi, tezlashamiz. Ha, necha soat, necha minut? Tez tez, tez tez. Aha. 4 soat 1 minut. 4 soat 12 minut. Молодец. Sevinch shogirdim bir mana. Abo shogirdim. Ikkinchi sinf bu. Asalda yetib qo'ydim. Ikkiga o'tganman. Meni qirolicham-da bu. Asal bo'ling, ham soat, ham minut. Muhammad bo'l, qorinni tortadi tez tez. Bu necha soat, necha minut degan. Necha soat, necha minut? 60ga ko'paytirasan, Asal, 60ga. 12 bo'ladi. 12. 4 soat 12 minut. Ha.